Salom do'stlar, sizlar bilan men o'sha Pro Master. Bugun biz mana shunday do'stim bilan mana shunday mega bloklarda survival qilib ko'ramiz. Master, salomlash. Yo, hammaga salom. Sizlar bilan yana men Adamdagi Master. Bugun videomizda Pro Master aytganidek mega blok o'ynaymiz. Mana Qani bo'lmasa, sen Ketdi. bilan bir xil blok. Qani bo'lmasam, nima qilamiz endi? Vay, Master degan. The nigger. O'zingni tanishlaringni o'ldirma. Baribir go'shini olaman. Eja, bizni. Qani unda biz blok ulashni boshladik. Hali daraxtlarni olavding-ku. Shu qani? Ekib qo'y bitta joyga. Biz seni ekamizmi? O'sib chiqasan. Yo'q, qumga ekib bo'ladi. Просто ekib bo'lmaydi. Ekalmaysan. Bittasini bitta qilib o'stiramiz. Bittasini. Bu, ular unaqalarnimi? Uni nima qilib o'stirmasin deyapsan, nima yegani? Men qanaqa qurib boraman? Minecraft editga, ana edit qiladi. Yo, Minecraftda bitta shuna qum bloyni qo'yib ketadi, shunaqa qilib ketaymi? Men timesida qilaymikan, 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 qilaymikan. Bo'pti, unda survivalni bosamiz. Eng qizig'i, mana TNTga borasan, blok kayfini qilasan. TNT blok. Yeyadigan joyi yo'q, bor-ku. Bordi ichiga chiqqan. Ya, men yetib keldim, men yetib keldim. O'zing tapchi? Bilarkansan, unda nima qilib so'rayapsan? Ya, bu yerda rosa ko'p TNT bor. Bo'sh. Ya, mana shu bombalarni sindirishmas edi. Ye, tushib ketdim. Aytdim-a. Hey, vaqtida aytmaysanmi? Yaxshi, rosa 3-4 million yil men tushib ketganimdan keyin 3-4 million yil o'tib, undan keyin aytdim. Qo'ziqorinlarni ekib qo'ydim. O'lchi, menda ham Alexeynikidaqa gap. Sinmayapti, men bedroyda ushlab. Tushib ketdim. Ko'rdinglarmi? Qani bo'lmasam sindirishni boshlar. Sizlar men birinchi keldim marta. Bomba birinchi blok. Bola, bugun videodagi maqsadimiz bir 5ta ana 5ta mega blokka borish. Birinchisini ertaladik. Yana tushib ketdim. Nima aytmaysan, tushib ketasan, aqqa borma deb. Yana gapiradi. Oldin mening telefonim gapirardi. Butun cheksiz emasmi? Yomg'ir ham. Bekor hozir TNTdan qursaga creeper kelib qolsa nima qilamiz? Osmonlarga uchamiz. Creeper portlagandan keyin tushib ketadi-yu TNTlar. Baribir ham qochib tushib ketayotganda portlasa, balkim mana tipa pastga tushib ketyapti-yu. Shunda bittasi pastda bo'lsa, ikkinchisi tepada bo'lsa, shuni portlaydi. Men Biz yonimizga taxta blokka boraman. Keyin sakraydi-da, keyin biz yonimizga bomba sakrab qurib chiqadi-da, biz yonimizga bomba qurib chiqadi. Keyin biz o'lib ketamiz. Birinchidan bomba qurishni bilmaydi. Nimaga Tushishni ham biladi. Ko'za blokka boryapsan? Mana yerda Taxta bor-u. Taxta blok bor-u. Bu ham taxta, bu ham taxta. Sen boshqasiga boraver, men boshqasiga boraman. Men zombilarni Sen sohilda yursang, yo'q qilyapman. Sen shoxida yursang, men bargida yuraman. Yo'q. Har xil daraxtlardan cho'kmaman. Ey, dumalab ketib qoldim. Zat bu yerda yashirin sandiq bor. Ichida bir full olmaz, full set bronya bilan. Nega bu zombilar tez yuradi? Bilmayman. Sen sekin yursang kerak. Bu zombilar o'rtacha yuradi, vashshe sekin. O'ldirib qo'yadi hozir meni. O'ldirsin. Savolda nima o'yinchilar zombi shunaqa boshqa o'yinchilarni ursa, yarimtadan jon ketadi, lekin zombilar qo'lday ursa, lekin ko'proq jon ketadi. Fizika degan narsa bo'lganda. Ha, zombi endi mutatsiyalashgan, kuchaygan. Kachoklashganmi? Zalga chiqadimi u har kuni? Treneri bor. Trenerini ismi Diyorbek. Trenerini trener qiladigan ismi Promaster deyiladi. Zombilarni hurla boryapman demoqchi edim. Hurlanib ketyapsanmi? Уже biz ikkitasiga bordik-a? Uchtasiga bordik, meniki bilan. Men hali bormadim. Hali-ya? Men hali bittasiga bordim. Tintinga. Tintinga bordim men. Keyin mana ko'zaga bordim. Men taxtaga bordim. To'g'ri, ketyapman-da. Dumalab ketib qoldim. Sen meni oyog'imga tegding, o'shanga men dumalab ketdim. Oyog'imga tegmaganingda tushib ketmasdim. Bizni jumbo. Divan yasasak bo'ladi. Sen yasaver. Men ketdim qarab. Mayli o'zing. Ha, nima? O'zing qil bu ishni. Itar var. Nima itar varasan? Bu yerda skelet bor. Qoch. Urguncha joyga. Ketmoqchi edim. Voy, meni skelet yorib. Davay, Mike Tysonga, Conor McGregor. Men Mike Tysonga, men Mike Tysonga. Yarimta jon. Conor McGregor yutayotgan. Endi Habibga qarshi Conor McGregor. Ha, u jonni yarmidan ko'pini ichib yuborganman-da. Chacha. Aprikot. Bash jag'iga sol. Jag'iga solamanmi? Davay, davay, davay. Qiyshiq. Buni avtomat yomon jonivorlar-ku. O'lib qolaman. Yordam ber. Yordam ber. Kim yutarsin? Conor McGregor. Habib Conor McGregor yomon-da. Endi bitta udarga oqasan sen. Davay. Yarmidan Hasanboy Do'stmatovga. Hasanboy Do'stmatov. Yo'rg'oryapti. Ipla bitta skeletni o'ldira olmasang, Bot desam xafa bo'lasan. Ko'rdim, ko'rding, o'zim qoqdim shuni. Subhana. Yarimta jon. Men geniyman. Geniy bo'lsa, ne in olib tashlab turib, ne bilan in olib tashlasa, undan keyin sen chiqasan. Menda epik g'oya. Hayır. Hayır. Men baribir yana daraxtlarni qulataman. Orqamdan borma. Orqangdan bormayman, orqangdan kelaman men. Redstone'ga nima boryapsan? Baribir olmosga qarab ketyapsan. G'asht. Qaydan bilding? Baribir ham temir kirkan yo'q-ku. Sandiq pandiq chiqib qolar. Chiqmaydi. Pechkaga boramikin, temir pemir chiqar. Ya, unda faqat sendaqa ko'mirlar. Temir qayda bo'lsa? Men qaydan bilay? Ne qilamiz? Buni bunday qilamiz, kirka yasaymiz. Sindiramiz, qo'lda qiynalib, azoblanib. Voy boyo qayga ketding? Ha, shunda kech tushyaptimi, yorug' tushyaptimi? Chiqyaptimi? Quyosh chiqyapti. Лёты крыса. Zat menda kirka bor. Voy! Ajab. O'ynashmaga arbob bilan, arbob urar, shapaloq bilan. Men birinchi Endi almaz blokka ketayotgandim. Ha, men ham ketayotgandim, sen yiqitormaganingda zo'r bo'lardi, shuni epik bo'lardi. Men shuni hozir tosh kuvlab turib, toshli kirka bilan ketaman hozir. A, bot bo'lsang o'zingga. Men ko'proq Hech bo'lmasa operatorga o'tkazib qo'y. Teleport qilib itarib yubormoqchimiz, a? Orqangdan bo'lib ketyapsanmi? Yo'q. Ozgina bizim 3-4 bo'lib. 3-4 bo'lib qolsa. Ya, zombiga o'lam. Bitta gap aytaymi? Aytmayman. Aba. Qaranglar bola, sizlarga life hack. Et. Uni pillager. Mana, yoraman, cho'chaman. Qani. Birga reyd o'tkazam, qoch. Yugur. Mahki. Qarab turinglar. Qoqilib. Konor Mak endicha Habibga qarshi Hasanboy Jushmatov. Iya. Shunda kim yutdi? Birinchi umi sen, Habib yutdi. Yo, yordim. Habib sen emassan sen. Habib. Hasanboy Do'stmatovsan sen. U Habib edi. Hasanboy Do'stmatov. Nega? Men bormoqchiman shu toshliga. Temirlar haligi qani? Nima u temirli, nima o'sha temirli haligi nima degani? Temirli blok qani? Yo'q u yerda. Do'stlar, life hack yeydi. It life hack, it temir. A, o'sha temirda. Yo, biz boymiz. Lucky blokda lucky blogi bormi-ki? Yo'q, lucky blok yo'q. O'taka. Shunda biz almazga ham bordik-a? Almazga bordik, taxtaga bordik, nechta qoldi? 3 4 ta, 3 ta, 4 ta, 1 2 1 3 4 ta, bitta qoldi. 3 4. Ve shuni 10 ta qilsak nima bo'ladi? Video cho'zilarmidi? Zerikib qoladi. Bu ja 14 minut. Nima bo'ldi? Obsidianga bormoqchiman. Obsidianda nima bor? Endi Nether portal bor. Yo'q, Nether portali haqida. Mana sandiq bor. Qayda? Yo'q ekan. Dedim men, sandiq yo'q dedim senga. Sen bor deding, gilading keyin. Eda yo'q, o'ylab ketasan dedim. Baribir. Do'stlar, shuni keyingi qismini ko'rmoqchi bo'lsangiz nima qilamiz? Layk, obuna, komment, qo'ng'iroqcha. Bosib yuboramiz endi. Bermadidlik ham ish emas. Жалко emas u endi puli bo'lmasa. 30 taga ozgina qoldik. Ishonaveringlar, bu obunachilar agar 30 ta bo'lsa-chi, Omonxon YouTuber bor-u, ana o'shani yuzini ochib beraman. Shu menga ochi. Hozir-da. Mana 36 ta temir. Tasha. Tasha. Жалко emas. Jicha taxta ber, jicha taxta, jicha taxta. 1 3 5 oy. Bir sak taxta. Bir sak emas, 25 ta yetadi senga. Yuzimga 67 qoldi. Voy, kiber. Kiber aslahalar. Do'stlar, kiber aslahalar haqida video olaylikmi yoki? Kiber aslahalar moduni qaydan topasan, ey? Juda Telegramdan qidirib bitta zo'r kanal topib oldim. Qanaqa? Nimaga aytishim kerak? Aytganchilik. Bola, sizlarda bitta gapim bor, lekin esimdan chiqib qoldi. Juda ma'noli gap chiqdi. Ma'noya. Ma'no nima o'zi? Balkim oq qora bo'lib, qora oq bo'lib chiqsa-chi. Balkim biz o'likdirmiz, o'liklar esa tirikdir. Almas belokka qarab ketdim men. To'xta. Yo'q. Hozir men nimaga ikkita bolta yasadim? So'kinish gunoh. Ha, nimaga hozir bor temirga aslaha yasadim, almazga qarab ketyapmiz, ishlatmasam? Aytdim-u, oq qora bo'lur, qora oq bo'lur. Biz o'lik bo'lurmiz, o'liklar tirik bo'lur. Sen qaydan bilasan? Olimman ismim. Onalarga ukalari deyman. Qayda zapal bo'lgansan? Ey, nima urasan? I am Krisa. I am Krisa. Yiqitma. Yiqitmayman, dumalataman. Birinchi almazni o'zim qazdim. Biz ham ketyapmiz almazga. Assalomu alaykum, bizlar keldik. Menga Rabbing aytib bersang-chi, men senga ko'pgina loy beraman. Kerak emas. Kerak, senga rosa kerak. O'zing tashlab beraman deyapman. Seni o'zing kerak emasmisan? Bela suvni bo'ylabman. Bu men almazim. I am geniy. I am geniy. Ko'zimni oldida tushib ketding. Chaq, chakirama. Shuni itarib yuboraman deyman hozir. Urma, nima urasan? Nima urasan? Yarimta jon bilan yetib ketdim. Chacha. Qilaman. Ha, meni ham operatorga yetkazmayman. Yiqitmaysan. Yiqitma! Hop, bu meni almas. Meni telefonimda shunaqangi chiroyli ovoz borligini. O'zingga qiz bolani ovozi keladimi? Ay. Meni qarab turgin. Xo'rlay bermang mening ham. Voh. 4 million marta o'lding-da shu yerda. Men hozir yana bitta orolga boraman, shu bilan video tugaydi. Yana 3-4 millionta orolga boraylik. Жалко emas u. Yettiga hammasiga boramiz deyapman-da, sen yo'q deyapsan. Yuzlar shuni 10 ta qilaylikmi? Yo'q. Ha, Tushib ketdim yana. Menga nima? Va undan kvarsli orolga tezgina borib qo'ya qoldim. Bunaqa dahshat orolga borishdan. Nima jim bo'lib qoldik? Qaydan bilaman? Gapir, garang. Kimdir o'lganiga sukut saqladik deb o'ylabman. Hech kim o'lgani yo'q. Hozir Chingizxon va Allah shilm tashlab yubordim lavaga bilmasam. Neyse bizga teng. Menga ham almos qazishing kerak, shuni bilib qo'y. Nimaga? Men bu yerda dunyodagi eng azob bo'lgan dunyolardan birining blogiga ketyapman. Ana ularga keldim. Ketyapsanmi? Ana keldingmi? Voy, voy. Bitta buloq o'rlab tashlaydi. Kiyimimni ham kiyishga ulgurmadim. Voy! Dadan shotda. Dadan shu. Valora, o'lmas. Jecha yashab tursang nima bo'ladi? Dadang yoningga kelaveradi. Hozir qo'rqadigan vaqtim yoraman. Janga! Nimaga senda olmos bronya menda temir? Men qaydam? Bronya ham yo'q. Men bronya tashlab beraman, temir. O'zimda bor. 24 ta olmazim bor. Nima aytarib yuborasan, Jonim ketmasin. Shash olmazlarmi bronya yasay? Qisib tur. Ye. Nima qilaman? Yonib ketasanlar. Ko'rdim, qo'lni yoydim. Pishak. Короче, hammani yoyib tashladim. Sen bu yerda iplab qo'yganing. Indirmen qani birga urushaman, men qo'lda urushaman shu indirmen bilan. Kelsin deganda og'zini ochib baqa kelib bo'lsa tirjayib. Assalomu alaykum O'zbekiston deb. Men noldan ko'tarilganman deb. Yana kerakmidi shu? Qalqon fasad qildi eng qizig'i. Javada bo'lmaydi. Nima urding meni hozir? Bitta jon qoldi. Yo'q, uraman. Kuyib ketasan. Davay, sen bombani qo'ysang men lavani qo'yaman. Davay. 1 2 Kuyurding, duh yagona. Duh yagona-da. Meni! Portlab ketdim. Birinchi metr qolib ketsa. Nima deyapman? Hozir yurib ketayotganimda bilmasdan lavani qo'yib yuboraymi? Bilmasdan. Bilmasdan. Va indirmen. Assalomu alaykum O'zbekiston. Yoraman, ke. Shuni tiqibman. Shuni tiqibman, ke. Qum topdim. Menda ham bor ikkita. Bitta oddiy 4 ta tuxumim bor. Jam bo'lib 6 ta tuxumim bor menda. 9 tuxum ikkita bo'ldi. Qarab tur. Shuni o'tirgan. Shuni o'tirib tur. Shuni o'tir. To'xta, o'tir. Shuni o'tirgan, bir marta o'tirgan. O'tirgan. Voy! Qanday qilding? Menga qara. I am Krisa. Menda temir bronya. Stop, 1 minut vaqt berib tur. Birga bir chiqaman. Oxirida VP bilan tugatamiz. Menga temir ber, bir dona berib tur. Nimaga? Jalka emas u. Berib tur. Temirim bo'lsa beramanmi? Bir dona ber. Ber deyapman. Yo'q. Ber. Temir yo'q. Ber. Berasan. İyi. Men tekka o'g'man, o'zing tushib ketding. Men urdim, keyin to'xtadim, keyin o'zing tushib ketding. Orqaga. Judayam ma'noli gap. Nimaga bu yerda ikkita versak turibdi? Nega bittasi? Desang qo'ling uchun desang qo'lingning uchi bo'ladi. Qilichimni kallangga otaman, sunnat bo'ladi kallang. Juplab tur hozir men. Birga bir yoyaman. Juplab tur. Dedim. Garang. Shuni qilaman, buni olaman. Videoni PP bilan tugatamiz. Davay. To'g'rimi qo'ybacha? To'ppa to'g'ri deyapti. O'zingni qarindoshing tilini tushunasanmi? Yo'q, o'ldirib qo'ydim. Bechora o'zini o'rtog'ingni nima o'ldirasan? Ye. Hozir narsalarni tashlab yuboray. Nima farqi bor? Ikkinchi qismi chiqadi-da, to'g'rimi? Obunachilar like, obuna, podpiska bosib tashlaydilar. Sen 5 ta like bo'lsin, bosamiz. Ana bo'lmasam ketdi. Lava, lava ishlatmasdan. Davay, bo'lmasam ketdi. Yoki krisa. O'ynashmagin arba bilan, arba bilan, shapaloq bilan. Ye krisa, ye krisa. Tushib ketding. Men yutdim, men yutdim, men yutdim, men yutdim. Cheksizlik hisob emas, boshla. To'xta, bo'lmasa men jonimni to'ldirib olay. G'izib tur ozgina. Tayyorlanamiz, to'xtab tur. Boshladik. Yo'q. Lavan, shuni boshladik deyishingga lavan ko'tingni kuydiraman. Hey, lavan ishlatish Boshladim, boshladik. Lavan Jonim ishlatishga yo'q. Bo'pti, boshladik. Boshladik. Ya, avtomat ushlab turibsanmi? Avtomat Kalashnikov 74. Abim. Ye kirisa. To'xta. Endi asab qiling. Yarimta, bir yarimta endi. Ye. Lavan ishlatishga yo'q. Ya, cheksizlik hisob emas. Cheksizlik hisob emas. Lavadan mahrumsan. Yo'q. Yarang nima? San nima keyin? To'xta, men telefonim ishlamay qolyapti. Dahshatidan bo'lyapti. Hech kim bir-birini urolmayapti. Qayerga ketayotganingni o'zing bilgan. To'xtagin sen. Endi cheksizlik hisob, tushundingmi? Yo'q. Hisoblanadi. Yonyapti mana ular. Yonyapti, olovni o'chir. O'chir olovni deyapman, garang. Olov hisob emas. Yo'q, aytdim. Deyz deyapti, deyz deyapti, deyz deyapti, deyzi deyapti. Olovdan yonib o'ldimmi? Sen o'ldirmading, tushundingmi? Sen olovdan yonib ketib, o'lib qoldim. Ey, men jonim ketgan. Yutdim, yutdim, yutdim. Ey, sen o'lib Karach tugadi. Kanalga obuna bo'ling va videoga like bosing obunachilar. Hammaga xayr.